سكينة. Said Kozim bilan xayrlashib o'quv markaziga bordi. U yerda o'quvchilarga dars o'tib, o'rniga o'tirdi. Ko'zlar beixtiyor Feruza o'tiradigan partaga tushdi. Bosh partaga daqiqalarcha tikilib turardi. Tanaffus bo'lgandan so'ng xayollari bo'lindi. U endi yo'q. Qalbim, eshitdingmi? Endi yo'q. Firoqning azobi tirnayapti qalbimni. Ichimdan bir ses unut deydi. Qalbim esa uni yod etaveryapti. Unuta olmayapti, dedi ichida. Firoq Alloh tomonidan oshiqqa berilgan sinovdir. Bularni o'qirkan bir necha yil oldin qilgan duolari yodiga tushdi. Allohim, men seni unutib boshqasini sevsam, uni menga nasib etma. Ko'zlari yana yoshlandi. Feruzadan ayrilganining sababi shu deb o'yladi va ichida Allohim, men sendan ortiq birini sevmadim. Yaralmışını senden ortiq ko'rmadim. Uni ham, meni ham o'zing mag'firat qil. Azoblama. Ko'z yoshlarini artib istig'for aytdi. Men sensiz bilgin qanotsiz qushman. Ko'chalarda darbadar devona durman. Ishqing arosi tiqilar qalbimni yaro. Robbim, rahim aylasin qilmasin gado. Yolg'izlardan juftlari haqida so'rang. Ular go'yo yarmini yo'qotgan jism kabidirlar. Sevganlardan ishqning totini so'rang. O'zini unutgan hayronadurlar. Said uyiga bordi. Oila davrasida ovqatlanib o'tirishar edi. Said Umarga qaradi. Umar juda mayus va xorg'in ko'rinar edi. Unga qarab, "Nima bo'ldi o'g'lim? Ovqat yemayapsan? Qari, buving sen yaxshi ko'radigan ovqatni qilibdilar. Yemasang xafa bo'ladilar." Umar qoshiq bilan ovqatni aralashtirib, "Yegim yo'q. Kimdir seni xafa qildimi?" dedi Said. Umar yo'q degandek boshini qimirlatdi. "Buvisi, yemasa majburlama," dedi Umarga kulib. Umar buvisini xafa qilmaslik uchun ovqatni yeya boshladi. Ertasi kuni bomdoddan so'ng Said Qur'on o'qib o'tirar. Umar uning yoniga kelib, sekingina tizzasiga o'tirdi. O'qib bo'lgach Umar, "Dadajon, men Qur'onni eshitishni sog'indim. Meni o'zingiz bilan ishga olib keting." Said unga mo'ltirab qarab turgan Umarning sochlarini siladi. "O'g'lim siqilib qolibdi. Mayli, bir aylanib kelsin," dedi. Qur'on o'quv markaziga ketdilar. Ichkariga kirdilar. Said xonasiga Umarni olib kirdi. Birga o'tirgan edilar hamki, xonaning eshigi taqilladi. "Ustoz, o'zingiz ishchilarning maoshini taqsimlab berar ekansiz. Sizni chaqirishyapti." Said Umarga qarab, "Agar zeriksang, tashqariga chiqishing mumkin. Men tezda qaytaman, ishimni bitirib olay, xo'p?" deb chiqib ketdi. Umar bir past xonada o'tirgach, toqati tamom bo'ldi. Eshikni ochib, koridorni aylanib yurar, derazadagi manzarani tomosha qilar, koridorda qo'llarini bir-biriga ishqalab aylanib yurardi. Birdan Qof surasini bir ayol o'qiyotganini eshitib qoldi. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf. Wal Qur'anil Majid. Bal ajibu. Onasiga o'xshab tilovat qilayotgan ovoz tomon chopa boshladi. "Oyi, oyjonim, onam!" deb chopib ketardi. Ovoz kelgan xonaga kirdi. U yerda boshqa ayolni ko'rgach, xursinib qo'ydi. Umar qizga qarab, "Siz mening onamga o'xshab Qur'on o'qir ekansiz. Lekin mening onajonim sizdan-da go'zal o'qir edilar," dedi erkalanib.
Qiz unga qarab jilmayib qo'ydi. Menga Qur'on o'qishni o'rgatasizmi? Men onajonimga Qur'onni o'qishni o'rganaman deb va'da bergandim. Onam menga harflarni o'rgatgan. Hozir u Allohning yoniga ketgan. Men va'damni bajarishim kerak. Menga Qur'onni o'rgating, dedi Umar. Qiz kulib uning yuzlaridan erkalab o'pib qo'ydi va yoniga olib o'qishni o'rgata boshladi. U bilan maroq bilan dars qildi. U ayolning o'ragan hijobi, ro'molidan chiqib qolgan tola sochlari Umarga onasini eslatib yubordi. Ichida men o'zimga yangi ona topdim deb o'yladi. Qiz devorga osilgan soatga qarab, "Endi men boray. Kech bo'lib qoldi. Sen bilan dushanba, chorshanba va juma kunlari shu yerda dars o'tamiz, xo'pmi?" deb Umar bilan xayrlashdi. Umar ham otasining yoniga qaytdi. Qalbi esa u qizni yana ko'rish umidi bilan jo'shqin quvonchga to'la edi. Oqshom hamma ovqatlanib o'tirar ekan, Umar u qiz bilan bo'lgan voqeani oilasiga xursand bo'lib aytib berdi. "Men bugun o'zimga yangi farishta topdim. Ular menga juda yoqdilar. Bug'doy rang, qoshlari sirak va uzun. Yuzlarida kulgichlari bor ekan. Ro'mollarining ichidan oyimga o'xshab tola sochlari chiqib qolar ekan." Umar u qizni ta'riflar ekan, xuddi Feruzani ta'riflayotganga o'xshardi. Oila a'zolari hayron bo'lib uni eshitardilar. Said ichida, "O'g'lim rosa onasini sog'inganga o'xshaydi. Xayolparast bo'lib qolibdi. Xayolini hayot deb o'ylayapti," deb kuyindi. Umarning oxirgi gapi uni juda tashvishga solib qo'ydi. "Umar, u ayol menga Qur'on o'rgatyapti." Saidning xavotiri bu gapni eshitishi bilan kuchaydi. Ko'zlariga onasi ko'rinyapti shekilli deb ovqatdan so'ng Said, "Umar, kel, dam solib qo'yaman senga," deb oyatil kursini, uchta qulhullohu ahadni o'qib dam soldi. Bo'lgach Umarga qarab, "Yaxshimisan? Xayolingdagi narsalar ko'rinmayaptimi?" dedi. Butun oila a'zolari uning javobini kutib o'tirardilar. Umar, "Bugungi ayol xayolim emas, u chindan ham bor. Dushanba kuni uning yoniga boraman," deb javob berdi. Said unga uzluksiz dam solar, uni xayolparastligi tufayli shunday so'zlarni so'zlayapti degan o'yda edi. Ammo Umar rost aytgan edi. Umarning gap so'zlari Saidni g'amkin qilib qo'ygan, o'zini aybdor deb sezardi. Onasi ko'ziga ko'rinadigan bo'lib qolibdi. "Hammasiga men aybdorman," deb o'zini esardi. Umarga dam solar, Qur'on duolar qilardi. Dushanba kuni ham kelgan, Umar ostonada dadasiga yalinardi. "Dadajon, jon," dedi. "Men ham ishga olib keting." Said uning ahvolini o'ylab, "Ishim ko'p. Sen u yerda zerikib qolasan." Umar unga mo'ltirab turib, yig'lab yubordi. "Meni Qur'ondan mahrum etmang, dadajon. Iltimos, Qur'onning yoniga boray," dedi. Said ham yig'lab yuboray deb rozi bo'ldi. O'quv markazga kelishdi. Har doimgidek Said ish bilan band bo'lgani uchun Umar yana yolg'iz qoldi. Oyoqlari koridor tomon o'sha xonanga shoshardi. Chopib u xonani topdi. U yerda uni o'sha qiz ochiq chehra bilan kutib oldi. Kulganda yuzida paydo bo'ladigan kulgichlari, o'ziga yarashgan pushti ro'moli Umarga onasini eslatib yubordi. Ko'zlarini ishqilab yig'lagudek bo'ldi. Qiz Umarning yoniga borib, bo'yi barobarida o'tirdi. "Nima bo'ldi, jonim? Nega yig'layapsan?" Umar ko'zlarini berkitib, "Yig'layotganim yo'q. Ko'zimga nimadir kirdi. Boshingni ko'tarchi, bir ko'ray," dedi qiz. Umar boshini ko'tardi. Ko'zlaridan inju-inju yoshlar tomchilardi. Ayol Umarning dahanidan asta ushlab, ko'ziga puflay boshladi. Umar uning nafasida o'zining onasini ko'rdi. "Qiz, endi ko'zing yaxshimi?" "Ha, yaxshi," dedi Umar. "Xo'sh, unda darsni boshlaymiz," deb tabassum qildi qiz. Tabassum qilganda porlagan oppoq tishlari yuzidan taralayotgan nurni yanada yorishtirgan edi. Yuzining bir chetida paydo bo'lgan chuqurcha Umarni ham yuziga tabassum olib kirdi. "Umar, mening onamning ham chap yuzida ham siznikiga o'xshagan chuqurcha bor edi." Qiz uni bag'riga bosdi. Umarning ko'zlaridagi yosh izlarini artib, Qur'on o'rgatishni boshladi. "Qara, sen bilan Ixlos surasini o'qishni o'rganamiz. Men bu surani yodlaganman. Onam bilan har kuni jannatdan qasr qurish uchun o'qir edik," dedi Umar.
Qiz İhlos surasini Umarga tilovat qilib berdi. Jajji barmoqlarini mushafning ustiga qo'yib, o'qishni o'rgatdi. Umarning uzun va qalin kipriklari mushaf tomon pastga qaragan, g'unchadek lablari harakatlanib, juda go'zal o'qirdi. O'qib bo'lgach, qo'llarini duoga ochib, nimalardir deb pichirlab duo qildi. Qiz Umarning berilib qilgan duolariga qiziqib so'radi. "Duolaringda nimani so'rading?" dedi. Umar Alloh Qur'on yodlagan va unga amal qilgan odamga jannatini berarkan. Men o'sha jannatni so'radim, dedi. Jannatda nima qilasan? Dedi qiz. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bilan uchrashaman. So'y onam bilan, deb javob berdi. Bu javobdan so'ng ayol yig'lab yubordi. Bir yosh bola sevganchalik, mushtoq bo'lganchalik Rasulullohga mushtoq bo'lmadik. Biz qanday ummat bo'ldik? Dedi ichida. Umar o'rnidan turib koridorga chiqdi. Men yana albatta kelaman, deya qiz bilan xayrlashdi. Qiz Umarni to'xtatib, sochlarini siladi va bag'riga bosdi. Umar xursand bo'ldi, lekin ozgina uyaldi ham. Qiz Umarning gaplaridan ta'sirlangan edi. Uyi tomon ketarkan, "Mening onam Allohning yoniga ketgan" degan so'zlarini eslarkan, xursinib qo'ydi. Bu bolaning onasi kim bo'lsa ham qalbiga Qur'on muhabbatini muhrlab ketibdi. Jajjisim, biroq ulkan muhabbat sohibi. Qo'limda bo'lganda edi, o'zim unga onalik qilardim, dedi ichida. Eshigini taqillatdi, onasi ichkaridan eshikni ochdi. Keldingmi qizim, xavotir olib o'tirgan edim, dedi. Qiz tabassum bilan, nega xavotir olasiz? O'quv markazi uyimizga yaqin-ku. Keyin Alloh meni sizning duolaringiz bilan muhofaza qilar ekan, menga hech kim zarar bera olmaydi, deb ichkariga kirdi. Xonasiga kirib oynaga qaradi. Xayolidan Umarning ko'z yoshlari ketmasdi. "Oh, Umidboy, sen o'lim xabarini go'zal anglabsan. Qaniydi, qaniydi insonlarning hammasi ham sendek go'zal anglasalar edi", deb o'ylardi. Onasi uni ovqatga chaqirganini ham eshitmay qoldi. Ovqatiga e'tibor ham bermay, nimalarnidir o'ylayotganini ko'rib, qizning onasi "Laylo!" deb chaqirdi. Laylo cho'chib boshini ko'tarib, "Labbay, ovqating sovib qoladi. Nimalarni o'ylayapsan?" dedi onasi. "Oyi, sizga aytsam, o'quv markazida bir bola bilan tanishdim. Qur'onga juda muhabbatli bolacha. Menga Qur'on o'qishni o'rgating" deb iltimos qilgandi. U bolani juda yaxshi ko'rib qoldim. Meni onamga o'xshab o'qirgansiz. Hozir u Allohning yoniga ketgan, dedi. Mening yuragim uni ko'rib quvnab ketdi. Meni onamga Qur'on o'qishni o'rganaman deb va'da bergandim, dedi. Qarang, hali maktabga chiqmagan bola qanchalar zaki. Onasiga bergan so'zining ustidan chiqmoqchi. Yonimga kelib, muhabbat bilan Qur'on o'rganyapti. Bugun onasini sog'inib yig'ladi, lekin menga bildirmaslikka urindi. Uning qiyofasi ko'z o'ngimdan sira ketmayapti. Onasi yo'q bola degin, lekin Qur'on o'rganyapti. Mashalloh, kap-katta odamlar o'rganishga qunt qilmagan bir paytda Qur'onni o'rgansa-ya, hech kim onasidan ayrilmasin, dedi onasi. Laylo, qo'limdan kelganda o'zim unga onalik qilgan bo'lardim. Bu gaplarni eshitgan onasining yuzi o'zgardi. Qizim, yaxshi niyat qil. Yosh qiz yetimga onalik qila olmaydi. Xohlaysanmi yo'qmi, baribir bir kun zulm qilib qo'yasan. Oson ish emas bu, dedi onasi. Laylo, nega axir? Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ham yetim bo'lganlar-ku. Yetimga yaxshilik qilish musulmonning burchi-ku,
To'g'ri, lekin yetim qo'zi asrasang, og'zi burning moy bo'lar, yetim bola asrasang, og'zi burning qon bo'lar degan gap bor. Oyi, qayoqdagi maqolni deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qo'shni bo'lishdek sharafni qo'ldan boy beramizmi? Islomda yetimlarga siylay rahim qilish buyurilgan-ku. Odamlarga ham ba'zida hayron qolaman-da. Xuddi yetimlar arpasini xom urgandek shu maqolni peshlashadi. Bilmaydilar-ki, gapini tugatmasdan onasi meni oldimda boshqa bu mavzu ochilmasin. Laylo qoshig'ini likopchasiga urib, amin. To'ydim, darsimni qilay deb turib ketdi. Xonasiga kirib, ya Allohim, o'sha yetim bolaga onalik qila oladigan mehri daryo sabrli onani yo'liqdir deb duo qildi. Umar bu oqshom ham yangi farishtani aytib o'tdi. Bugun farishtam bilan Ixlos surasini o'rgandik. Men endi Ixlos surasini o'qishni bilaman, dedi. Said yana undan xavotir ola boshlab, dedi. Bo'ldi. Xayollaringni bas qil. Umar labi cho'chchayib qovog'ini uydi. Men xayol surayotganim yo'q. U rostdan ham bor, dedi. Said qo'lini musht qilib yig'di. Men senga bas qil dedim. Agar yana shu haqda aytadigan bo'lsang, seni ishga olib bormayman. Umar xafa bo'lib o'rnidan turdi. Aytaveraman. U rostdan ham bor. Men u bilan Qur'on o'rganyapman. Siz olib bormasangiz ham, o'zim uning yoniga boraman, deb ichkariga jahl bilan kirib ketdi. Said endi uning orqasidan bormoqchi edi, onasi to'xtatib qoldi. O'zingni bos bo'lam. Ko'ngli yarimda Umarni. Shuning uchun ham shunaqa xayolparast bo'lib qolgan. Hech bo'lmasa, xayolida u bilan o'vinsin. Said, men uni bu holda ko'rib qanday bardosh beray, ona? Onasiga bo'lgan sog'inch uni shu ahvolga soldi. Men unga biror narsa bo'lishdan qo'rqaman, dedi ko'zi yoshlanib. Fatima ham otasining yoshlarini ko'rib, uning yoniga yaqin kelib quchoqladi. Yig'lamang, dadajon, iltimos. Said uning peshonasidan o'pib, xo'p qizalog'im, yig'lamayman. Sen ham xonangga bor, darsingni tayyorla, dedi. Fatima ham xonasiga ketdi. U ham, ukam haqiqatdan ham o'sha ayol bilan uchrashyaptimikin deb o'yladi. Tirsagini tizzasiga qo'yib, boshini egib, g'amgin o'tirgan Umarning yoniga keldi. Umar, sen rostdan ham farishta bilan Qur'on o'rganyapsanmi? Dedi. Umar, siz ham ishonmadingizmi? Dedi boshini ko'tarmay. Yo'q, men senga ishonaman. Farishtangni qanaqaligini tasavvur qila olmayapman. Undan oppoq nur taraladimi? Katta va bahaybat qanotlari bormi? Dedi Fatima. Umar kulib boshini ko'tardi. U juda nurli va go'zal. Lekin qanotlari yo'q. Kulganda yuzida oyimnikiga o'xshab kulgi chiqadi. Yuzlari ham oyjonimga juda o'xshab ketadi. Qur'onni o'qishi ham, ovozlari ham. Shunga ularni yangi farishtam deb atadim, dedi. Fatima ham Umarning bu so'zlariga chin yurakdan ishondi.